Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlarim, hammangiz tinch omonmisiz, sog' salomatmisiz? Biznes klub haqidagi savollar juda ham ko'p ekan. Uyda vaqtim bo'lmadi sizlarga javob berishga. Hozir imkon qadar yo'l-yo'lakay sizlarga javob berib ketishga harakat qilaman, qizlarjonlar. Chunki bu biznes klub aynan sizni nima desam ekan, mahsulotingizni, sizni brendingizni tanitadigan klub hisoblanadi. Hozir men o'zimni o'zim tanitish uchun Mahsuma Ashurmetovani biznes lunch anaqalariga ketyapman. Ya'ni o'sha yerda har xil biznes egalari uchrashadi. U klub emas, u lunch. Ya'ni u yerda ham xuddi shu men qilayotgan ishni networking. U yerda ham xuddi shunaqa. Yana ham ko'proq bilim, yana ham ko'proq ko'nikma olish uchun aynan mana shunday klublarga o'zim ham a'zo bo'laman va mana shunday biznes lunchlarga qatnashaman. Dekabr oyida bo'lib o'tadigan biznes lunchimizga klub a'zosi bo'lmas, birinchi safariga klub a'zosi bo'lmasangiz ham bemalol kelishingiz mumkin qizlarjonlar. Sababi qizlarjonlar, aynan birinchi kunida, birinchi yig'ilishimizda men klubni hamma mohiyatini sizlarga ochib beraman.